Şimdi Rıfsanjan Şarıpov en sevgili, en tanıklı artist bo'lgan. Şimdi şu sözlerini bo'lgan aytolmayman. Hozir yuragim yorilib ketadi da şu xabarni bilib. Juda mana osmonga qarasam hamma yoq qop-qora bo'lib ketyapti. Voy Rıfsanjan bechora. 81 ga kirgan ekan. Men o'yladim haliyam u yosh 60, 62, 65 qarang 81 katta odam bo'lgan, katta artist, katta do'stim bo'lgan. Ko'ngil ochiq. Endi qancha biz syomkalarda yurib, Farg'ona, Angren, Chimgan, boshqa joylarga borganimizda charchab, kechqurun choyxonada o'tirsak, 5 minutdan keyin kulib, hazil, shunaqa xursand bo'lib, shu 5 minutdan keyin yana ishga chiqmoqchi edik. Shu Rıfsanjonni katta talanti bo'lgan. Rıfsanjon jannatda. Bunaqa odamlar to'g'ri jannatga o'tadilar. Juda yaxshi odam bo'lgan, zo'r odam bo'lgan. Shunaqa Rıfsanjon.